السلام عليكم بارتيكيا يا سمسلة سمسلة لقد أنت بمبيرة أمبر فيديو مراجعة خلا من دب ميتودم أساسيات مخشوية نرسل يعني بس وش تليجرام لقد أستير أنيماتيون ستوديانا أبسانا كنالا ده صورة مود كذلك صور قويل ده ترد أنيماتس جرافيكي وإما جرافيكي أما ديال بالمي ديال لار يوكي ما شو صاخي ديال قزق وشولار أمالي مالك اسم عشر خوخري ديال لارده سرعة يعني أسر أنيميسون ستوديو أس جامعوسو ترد مود فيلم تيارلاش شو جامعودان ترد مود فيلم تيارلاش أورجانيش نيرا ونو أوزينيز قطناش خوخري سيزمان مناسو دايجي Demek makalik sorularla koyduk ve cevapları koyabileceğini. Yani cevaplar desek mi yok ki içindeki variantlar desek mi? Ha albatta haklı mı? Oku merkez açısından yakışı bulur diyeceğim diye mi? En cüneyi kopçalığı terler düşünün yani. Oku merkez açısından kopçalığı haklar diyeceğim. O da aslında biz Aster stüdyası. Birinci 2016 yılı açıldığında demek Open Market şekildeydi ve düşünülen camiayı da bilen asasi kısmında mahkumunda. Ve ikinci en çok cevap veriliyordu ki men sahanı biraz bilemem, lakin real kayıkta katmış hakkıyım. Yani ular kimler? Mesela biladiyo realni proyekte qatnashmagan u uyda qilib o'tirgan yo o'zi chaqirgan ish boshqa, baribir realni proyektda talablar boshqacha bo'ladida, shuni nazarda tutilgan. Demak eng ko'pini shunaqalar holat, ya'ni biladi-yu lekin real proyektda qatnashmagan, qatnash xohlaydi, shunaqalar ko'p ekan. Eng ko'p javob shundan bo'lgan. Endi yana bitta turdagi nima javob bo'lishi mumkin dedim, ya'ni men o'zim o'rganaman internet orqali degan javob bor edi. Uni ham eng kamchilik tanladi, lekin tanlaganlar bor. Ularga omad, nimalar o'rganinglar, o'rgansa bo'ladi. Va u haqida aytishim shartmi? Chunki ular o'zi o'rganib qilamiz deganlar ham ozgina qismi, eng kam qismi shular tashkil qildi. Endi o'qishga moddiy imkoniyatim yo'q deganlar. O'qishga moddiy imkoniyat yo'qmi? Sizlarga bitta variant aytaman. Biz yoshlar agentligi bilan bizni studiyani shu hamkorligi o'rnatilgan. Unda mana tushuntirib berishga harakat qilaman. Yoshlar daftari nuqta o'zining sayt bor. Masalan, o'shanga kirishimiz mumkin. Ya'ni kirasizlar, masalan shu imkoniyatimiz yo'q moddiy deganlarda man bitta 1093 degan nomerga telefon qilib, masalan shu men zamonaviy kasblar bo'yicha o'rganmoqchiman, shunga ariza qoldirmoqchiman degan ma'noda telefon qilib va o'quv markazini so'raydi, qaysi yo'nalish deydi. Shunda masalan bizda o'qimoqchi bo'lganlar shu bizni shunaqani aytadi o'quv markazni, ya'ni master animation deydi, ya'ni zamonaviy kasblar ichida masalan studiya master animation studiya ro'yxatda turibdi. Ya'ni sizlarga bitta narsani tanishtirib qo'ymoqchiman, imkoniyatlar degan joyga kirib ariza yuborishib olasizlar. Mana bu yerda tasdiqlangan o'quv markazlar deb turibdida, tasdiqlangan o'quv markazlarda man ro'yxat deyapti. Ro'yxatga kirsalaring mana Toshkent shahar va Chilonzor yoki barchasi deganda ham mana mana bitta Aster Animation 16 raqamda turibdi, yoki mana bu yerda Chilonzor degan anaqa tuman deganda Chilonzor belgilasalaring mana mana bitta 6 raqamda Aster Animation turibdi. Ichiga kirasizlarda mana yo'nalishlari bor, narxlari, muddatlari kirib turganda. Endi yoshlar agentligi 6 oygacha va maksimal shu 1200 gacha deyilgan. Endi balki biz asli narxlarimiz bu yerda anaqaroq, qimmatroq
Bundan qimmatroq demoqchiman, ya'ni yoshlar agentligini anaqasiga moslab qo'yilgan bu yerda. Ya'ni 6 oygacha to'lash mumkin va 1200 gacha bo'lgan summani to'lash mumkin. Shuning uchun agar bundan unumli foydalanish mumkin, faqat sharti shu o'zini nimalari bilan gaplashsalaring uni tushuntirib beradi. Eng asosiysini aytadigan bo'lsam, 14 yosh bilan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar, o'g'il qizlar yoki yigit qizlar farqi yo'q, o'sha uni endi o'zlari qanaqa toifa o'zini narsalari bor, uni u yoqdan so'rab olsalaring bo'ladi. Xo'p, tushunarlilar. Demak, mana shu joydan sizlar bemalol yo'nalishlar tanlab olishlaring mumkin. Sizlar animatsiya bo'yicha o'rganmoqchimisiz, 3D modeling bo'yichami yoki mana 3D mutaxassis deganimiz endi bu bizda o'sha generalist yoki umuman har bir sohani soddaroq tushuntiradigan bo'lsam, mana o'sha grafikaning har bir yo'nalishlarini bir o'rganib chiqib, misol uchun bu universal nimachi bo'ladi, ya'ni generalist degani shu har bir yo'nalishni yaxshi tushunadigan yoki bir ko'p sohalarini yaxshi biladigan deb tushuntirsam menimcha to'g'ri bo'lsa kerak demoqchiman. O'shanaqa yo'nalishlarni ham endi kiritib qo'yganmiz, o'zlaring keraklisini tanlaysizlar. Ya'ni biz o'quv markaziga o'zi agar ro'yxatdan o'tsalaring, sizga misol uchun SMS keladi, falon falonchi ro'yxatdan o'tdi degan deydi, keladi o'sha narsa. Xullas, keyin mana shundan sizlarga yoshlar agentligi, demak, o'qishlaring uchun tanlab beradi. Keyin sizlar masalan yoshlar daftaridan imkoniyatlarga kirganda, men ariza yuborishni bosdim va nima qildik, o'quv markazlar ro'yxatini ko'rdik, to'g'rimi? Sizlar endi ariza yubormoqchi bo'lganlar, mana bitta o'qish istagini bildirmoqchi bo'lganlar, man ariza yuborishni bosasizlar fuqaro tomonidan yoki mana call center operator boya aytganimdek, yoki o'sha tumandagi yoshlar yetakchisi bo'ladi, yoshlar agentligi shu orqali, men o'sha yerga borib qilmadim. Eng osoni menimcha mana bu onlayn tarzda fuqaro tomonidan, ya'ni pasport tug'ilgan pasport va tug'ilgan sana bo'yicha, ya'ni manaa seriya nomer va manaa tug'ilgan kun, oy, yilni kiritsalaring o'zi sizlar ismlaring polni chiqib keladi va o'sha yerga kirsalaring yo'nalishlari, ya'ni qaysi nima bo'yicha o'qimoqchisizlar, xorijiy tillar va zamonaviy kasblar degani bor, o'shandan zamonaviy kasblar tanlaysizlar. Keyin o'quv markazi tanlayotganda masalan Astra Animation'ni tanlasalaring va yo'nalishlari chiqib keladi, ichidan yo'nalishni o'zlaring tanlaysizlar va arizani yuborasizlar, bo'ldi. U sizlarga уже yoshlar agentligini, ya'ni nima telefon bo'ladida sizlardan umuman shartnoma tuzish yog'ini o'zlari ular tushuntirib beradi. Shartnoma juda ham tez bo'lsa kerak, chunki ko'pchilik nima qilganlar ham bo'ldida, masalan menga esingiz keldi, men o'zim tanimasaman, bilmasaman, lekin shunaqangi sizni o'quv markaziga yozildi degan xabarlar keladi. O'shandan demak, qachonki biz masalan kamida bir 30ta 40ta bo'lgandan keyin boshlaymiz, u bir pastda bo'ladi. Agar masalan shunaqa xohlasalaring bunaqasiga bunaqasiga yoki uni tayyorlanamiz, gruppalarga ajratamiz, turlarga ajratamiz, qaysi yo'nalishda sizlar mana shu sohaniga 3D animatsiyaga tegishli barcha soha bo'yicha bir qani bor imkoniyatlaringni ham, ya'ni qobiliyatlar, mana bunaqa narsa qila olaman, bunaqa narsa qila olaman deb informatsiya bermani qilsalaring, sizlarga jamoalarga ajratishga harakat qilamiz. Xo'p, demak bunda nima qilamiz? O'quv markazi. O'quv markazida asosan amaliy ishga e'tibor qaratiladi. Ya'ni sizlar oddiy bitta gap bilan tushuntirganda, sizlar darajalaring misol uchun judayam boshlang'ich yoki hech narsani bilmaysizlarmi, yoki birozgina bilib
Ya yo hiç narsa urgen olmayapsan pulla sutur. Da kenge. Boşlangıç derecedeki lavgari. O şey ne kadar kiledi. Ve birgeleşip urgette ular bilen yani okuş davri devamında o şey cemağın özü 3-4 günlük mutfilmi birgeleşip terledi. Yani birinci nimadan boshlash kerakligi o'rgatiladi, boshlaydi. Keyin mana bunaqa qilasizlar, keyin buni qilasizlar, hammasini o'rgatamiz. Va xullas sizlarga 90% holatda faqat amaliy ish bajarasizlar, ya'ni amaliy ish bilan o'rgatamiz sizlarni. Chunki bizda uni tajriba bor, shunaqa qilganmiz, o'rgatib ham praktik qilish. Tajriba shu hafta sarguzashtlaridan birinchi qismlari ham ko'pchiligi yangi boshlang'ich mutaxassislar bo'lgan holatda shular qatnashgan proyektda va o'rganib ham amaliy ish bajarib shu multfilm qilingan. Demoqchiman, agar shunaqa qiziqishlar mana shu narsaga qiziqish bo'lsa bemalol demak murojaat qilasizlar. Murojaat qilayotganda demak bu yerda so'rovnoma bo'yicha hammaga bor dedim. O'quv markazi ochsangiz o'rganamiz yo o'qiymiz deydiganlar bemalol murojaat qiladi, ya'ni o'z haqida ma'lumot beradi. Kim, necha yosh, qayerdan, misol uchun ozroq o'rgangan bo'lsa qayerdan o'rgangan, misol uchun internet orqalimi yoki kimgadir ozgina shogird chiqimi yo o'zicha o'rgangan, hammasi haqida bir ma'lumot va yo'nalishlar bo'yicha ma'lum yo'nalishdan ma'lum bunaqa ishlar, bunaqa ishlar, bunaqa ishlar qila olaman degan va o'sha gap amalda ya'ni ko'rsatish, ya'ni qilgan ishlarini ko'rsatish demoqchiman. Masalan, ko'pincha bo'ladi yo men zo'r ishlarim bor edi, yo kompyuterimda o'chib ketdi, yo boshqa joy deydi, boshqa ishxonadagi kompyuter deydi, uydagi kompyuter deydi, maktabdagi deydi, xullas mana shunaqa gaplar. Bu narsalar menimcha kerak emas, faqat mana qilgan ishlarim mana manda quruq gap bilan demoqchiman, naqa bo'lmaydi, amalda ko'rsatamiz haqiqatdan qo'limizdan kelishini, nimalar kelishini biz sizlar shu ishlaringga qarab darajangizga qarab jamoada qaysi qanday jamoada bo'lishingizni, ya'ni oddiy qilib aytganda siz o'sha multfilm qilishda qatnashasiz. Boya endi sizda savol bo'lishi mumkin, men bilmaymanku yoki umuman qilmaganman, o'shani o'rgatamiz. Endi yaxshi biladiganlar javob berganlar bo'ldi-yu, o'tdi ham, men yaxshi bilaman, men ishga oling dedim. Ular ham ishini jo'natsin. Men mana shu bo'yicha ya'ni ishga kirmoqchiman. Mana qilgan ishlarim, mana bu programmada mana buni qilaman, mana bu yo'nalishda buni qilaman, mana buni qilgan ishlarim deb ko'rsatib, nima qilsa ishga olishimiz mumkin. Yoki hali darajasi sal nimaroqda, lekin qo'lidan ancha muncha ish keladi. Shogird oling deydiganlar bo'ldi qolishi mumkin. Ko'ramiz qani nima u umuman deyarli bitta oddiy sodda detallar qilib mana men ishlashni bilaman, shogirdni oling desa bilmadim, hali hech narsani bilmaydigan nima qilish bilmadim. Avval qaysidir bir o'rta me'yor holatga kelib biror ish qo'ldan keladigan daraja bo'lsa shogird olsa bo'ladi, hamma ham olinmaydi, ochiqmanch kerak. Xo'p, demak o'zi o'rganadigan o'zi o'rganadi va har bir shu javob bo'yicha ya'ni so'rovnomadagi javoblar bo'yicha demak har biriga alohida taklif bor, bemalol shundan kelib chiqib bizga murojaat qilgan. Men mana bu o'quv markazi bo'yicha men ham ishga kirmoqchiman, men shogirdga tushmoqchiman deysizlar. Endi qanday multfilm qilinadi deganda ssenariylar bor, tayyor nima qilib qo'yadigan tayyor qilingan va sodda bo'ladi judayam, chunki ya'ni bu o'rganmoqchi bo'lganlar ya'ni hali birinchi marta qilayotgan hisobga olib sodda animatsiyali film qilamiz. Bir 50 seriyaga yaqin yozib qo'yilgan, misol uchun tayyor ovozlarigacha bor. Demak o'shani
Premiere'dan ajratib. Misol uchun ichlaringda Premiere Pro, After Effects o'zim biladiganlar ham bo'lishi mumkin. Shunaqalari ham aytinglar. Misol, men ma'lumotni montajni ham bilaman, video montaj yoki oddiy ishlatishni yoki video kesishni, tayyorlashni degan bilaman deydiganlarga ham anaqa topiladi demoqchimanda. Darajasiga qarab taklif bo'ladi ularga boshqacha. Demoqchiman, o'ylab, demak javob beramiz, bir narsamiz qolib ketmasin, yo bir narsa qo'limizdan kelmaydi yo qila olaman deb ham gapirmaydi. Borini aytamiz. Borini aytamiz. Va birovni ishini ko'rsatmaymiz. Birovni ishini ko'rsatganlar bitta ikkita savol yo bir ikkita narsani orqasidan tutilib qolishingiz mumkin. Chunki bu bildirib qo'yadi bular bu o'zini ishi emasligini. Yaxshi u ish qilmagan yaxshi judayam bu esda qolib ketadigan naqada bo'lib qolasiz bekorga yomon taassurotda qoldiradigan bo'ladi. Shuning uchun o'z ishingizni ya'ni o'ziz qilgan bo'lsangiz hal qiling. Birov qilib bergan yarmidan ko'pini birov qilib berganda men qildim deyishingiz ham noto'g'ri. Chunki shu qilgan ishingiz darajasida ish berib qo'ysak, yani siz qilolmay o'zi nima qilib qolishingiz mumkin. Yoki bir ikkita savol beriladi. Mana bu joyni qanday qilgansan desa, o'zi tutilib qoladi. Bilmay qoladi. Shuning uchun borimizni aytamiz. Kelishiga sizlarga men shu taklif. Yani maqsad shu sohada mutaxassislarga ko'paysin. Sizlarga hech qanaqa katta va'dalar yo bo'lmasa bermayman, lekin aytadigan narsam shuni oxirigacha faqat oxirigacha borganini aytyapman. Bemalol proyektda ishlab keta oladigan bo'ladi. O'shani aytib mumkin. Unaqa boyib ketadilar, zo'rib ketasizlar degan hech qanaqa gap bu so'z bo'lmagan. Bu yerda o'rganish haqida gap. O'rgata olamiz. O'rgana olasizlar. Bemalol shu oxirigacha borganlar. Bir oy hal qilib, ya men bir oy yurdim, ketay ya bitta o'rgana olmayman shekilli degan bunaqa fikr bo'lmasin. Hech qayerda u bir oyda yoki 2 oyda hech qayerda mana o'rganib ketmagan, o'rgana olmaydigan qiyin masala. Agar yo o'zida o'sha anchadan beri o'rganib yurib, yurganlar bo'lsa endi bo'lishi mumkin. Demoqchiman, sizlarga o'sha belgilangan muddat bo'ladi. O'sha muddatda filmni tugatamiz. Yonlaringdagi misol uchun siz animatorsiz, modelchi nima ish qilish kerak ekan demak multfilmda yoki teksturachi nima ish qilish kerak ekan, shunda manaqa chiqar ekan yoki renderda qanday chiqar ekan degan holatlar bo'ladida. O'shani ham men ham animatsiya ana qilar ekanman, manaqani ham bilaman, rigni ham bilaman deydiganlar chiqib qoladi. Misol uchun mana qilib ko'raman yok o'rganib qilaman deydiganlar bo'ladi. Bilmasa o'rgatamiz misolda. O'shaning uchun bu ya'ni o'qish anaqa bo'ladi. Masalan, siz har haftada 3 marta 2 soatdan yo 3 soatdanmi bu mo'ljallanyapti ertalabdan kechgacha yoki kamida yarim kun. Ko'proq muddat ya'ni 5 soat, 6 soat kunda shug'ullanish haqida gap ketyapti. Va amaliy ish bilan asosan o'rgatish haqida gap ketyapti. Shundan kelib chiqib, demak bemalol murojaat qilishlaring mumkin. Xo'p. Demak, hozircha xayr. Aytadigan gaplarni aytdim deb o'ylayman. Endi to'g'ri, nimadirlar qolib ketgan bo'lsa yoki sizlarda savol tug'ilsa, albatta bemalol murojaat qilish mumkin. Yozasizlar. O'zim javob berishga doim harakat qilaman. Agar sal kechikmasa darrov anaqa bo'lmaymiz, javob bermayapti deganmiz, albatta imkon topib hammaga javob beriladi. Bu narsa qachon boshlanadi deganlar, sizlar boshlanglar. Men yoki 3-4 kishi boshlansa boshlab ketadigan ish emas. Men juda katta komanda bilan kirishish aytyapman, ya'ni 50-ta 60-ta, 70-ta odam bo'lsa, endi shunaqa qilib boshlasak bo'ladi. Chunki bu yerda jamoaviy ish bo'ladi. Film qilmoqchimizmi? Boshlab. Birinchi noldan, ya'ni bu tugaguncha jarayon bo'ladi. Birgalashib qilamiz.
va jamoalarda har xil mutaxassislar bo'lishi kerak edi. Faqat bitta jamoada faqat animatorlar yoki faqat modelchilar yo'q bo'lmaydi. Har bir jamoa shakllantiramizda o'shalardan boshlaymiz. Kelishdik. Demak, qolgan yana savollar bo'yicha bemalol berishlaring mumkin va sizlarni savol javobdan yoki umuman toifa yo nimalarga ajratiladida keyin ya'ni darajasiga qarab bilim darajasiga yoki tajribasi misol ko'proqlari bo'lsa ular umuman sizlarni keyin bir chaqiramizda yig'ib hamma bilan yig'ib bir katta suhbat qilib o'sha yerda ochiq tushuntirib beriladi. Sizlarga umumiy ma'lumot ketyapti bu yerda. Hammaga ochiq tushuntirib beriladi o'sha yerda. Yana bitta narsani ishontirib aytishim mumkinki, o'rgatish qo'limizdan keladi. O'rgana olasiz. Sizlarga qizgina xohish. Shu. Rahmat. Hozircha demak, sog' salomat bo'lasizlar. Rahmat. E'tibor uchun.